go'zallik sirini oching. Havo xushbo'ylantiruvchi hayyat spreylari, musaffolik sehri. Shark minglab erkaklar ishonchi. Tanlovda adashmang. Barcha-barchaga assalomu alaykum. Efirda Real Hit ko'rsatuv va sizlar bilan Jahongir Xo'jayev va biz navbatdagi manzilga yetib keldik. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi urush va mehnat faxriylari uchun respublika pansionatiga yetib keldik. Bu yerda mana hozir bobojonlarimiz, buvijonlarimizdan reyting natijamizni aniqlab olamiz. Menimcha u yerda juda ham qiziqarli bo'ladi, chunki biz selfie video orqali mana bu manzilga yetib keldik. Assalomu alaykum. Real Hit ko'rsatuvini xodimlari, ishchilari, sizlarni ishlaringizni yaxshi ko'rib o'tiramiz. Bu yerda ham qariyalarimiz mana urush mehnat faxriysi pansionatidagi barcha qariyalar nomidan sizlarni iltimos qilamiz. Bizaga ham kelishinglarni iltimos qilamiz. Bu yerda ham yuragida o'tib bor, san'atni sevadigan, qalbi mehrga zor, chiroyli qo'shiqlarni shaydosi insonlar bor. Shuning uchun iltimos qilaman. Bizning bosh hamkorlarimiz Hayat savdo belgisi, Ummaf savdo belgisi, Sharq savdo belgisi va Olivia savdo belgisi. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Ketdik, ketdik. Men endi hozir bu jonlarimizdan hozir mana bu yoqqa kelinglar deb yuborishgan uchun men keldim. Ular qanaqa qo'shiq eshityapti? Shunga qarab san'atkorlarimiz balki yanada boshqacha mavzulardagi qo'shiqlar chiqarishi mumkin. O'shanga siz qanday qaraysiz? Bo'ladimi kirsak? Bo'ladi. Siz qo'shiq eshitasizmi o'zingiz? Kim qo'shig'ini? Sheral Jurayev. Qaysi qo'shiqlar? Gulbadan muhabbat degan ashulalarni ishlaymiz biz ham. Assalomu alaykum do'da. Assalomu alaykum. Yana charchamayapsizmi? Sog'liklaringiz qanaqasiz? Elimda yursin deb yolib yashayapman. Qaysi xonandamizning qo'shig'i yoqadi? Daspedyaniki. Kim u? Faxriddin Umarov. Qoldirib qoldirmay ushbu hayotda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bu Zo'r TV telekanalidan hozir oldingizga tashrif buyurdim. Bugun sizlarning kayfiyatingizni ko'tarish uchun mana qaysi xonandamiz yaxshi qo'shiq chiqaryapti? Nima deb o'ylaysiz? Endi Yulduz Usmonovani qo'shiqlarini bilasizmi? Qo'shiqlarini. Endi yo'q. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ha, salom. Bujon, sizga kim qo'shig'i yoqyapti? Menga yaxshi, ammo o'zbeklarning qo'shig'i yoqadi, o'zlari de yoqadi. Ну худ узбекче неме контентлер ко'rib o'tiraman. На этой неделе какие песни слушаете? Песни я сама пою. Можете спеть, если можно. Конечно. И ты молодица, як та ганзя бело лица. Ой, скажите, добрые люди, что зі мною теперь буде. Ой, скажите, добрые люди, что зі мною теперь буде. О, это харзегіла. Филиппа Киркорова. Филиппа Киркорова. А я и не знал, вот, что любовь вот, может вот, быть вот. Жестокой. А я и не знал, что любовь может быть жестокой. А сердце таким одиноким. Я не знал, я не знал. Исми, сюда. Ой, кетіп қолмай, кетіп қолмай. Ассаламу алейкум. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Tuzumisizlar? Sal bolam, o'zingizga kelib. Hop, yaxshimisiz? Nuqul televizorda ko'rib, bu bolam qachon sizga ham keladi? Mana keldim, mana keldim. Sizlarni yo'qlab keldim. Mana endi qarang. Ko'p xonandalarimiz bor-a, mana televizorda tomosha qilib turar ekansiz. O'sha payt qaysi xonandaning qo'shig'ini eshitgingiz kelgan? Endi bizani endi yoshimiz sal o'tgani uchun biz endi o'zimizni Sherali Jo'rayev, Yulduzxon Usmonov. Qaysi birlariga ovoz berasiz? Mana hozir ular tomosha qilishyapti. Kelin Sheraliga bering. Sherali Jo'rayev hamma qo'shiqlarini bilasizmi? Endi birinchi muhabbatim. Kecha oqshom. Falakda birinchi muhabbatim. Ey rahmat. Nechun bilmovdim avval. Birinchi muhabbatim. Песни слушаете? Да, слушаю по телевизору, я Муз ТВ смотрю. Ок, чьи песни слушаете? Валерий Милати. Да, Валерий Милати. А ты скажи мне правду, был я или нет? Олан Оспичан, Озан Вайда. А мы родно хали, кушиглар не идти, а не ухода? Я хада, шура, я хада. И гузал, сузлари, асал, сенсиз, минга улмамзал. Кошлари, камон,
baxtimga bo'laman. Bilsang hijron o'limdan yomon. Bolalar guruhi. Bolalar. Gullar sizlarga, bolalar. O'ynar sizlarga. Jon do'stlarimizga yordam berib yurasizlar. Yaxshi. Qaysi xonandamizning qo'shig'i sizga yoqyapti? Yulismanova. Yer osmonlar ko'rsin, baland tog'lar so'ylasin, hatto bahor kuylasin sevishimni. Assalomu alaykum. Keling-keling, ismingiz? Ismingiz? Mana, bu yerda ham qochishadi. Ketdik. Vam chii pesi bo'lishini nravitsa. Боже мой, мне много фраз. Например, Пугачёва. Алла Пугачёва? Песни знаете? Ну, я петь не буду. Любовь похожая на сон. Сердец хрустальный перезвон. Вот кому вы свой голос дадите? Я вот. Киркорова. Киркорова. А вы? Пугачёва. Пугачёва. Песни знаете? Миллион, миллион алых роз. Вижу я из окна. А вот Серова песни знаете? Я люблю тебя до слёз. Давай, давай. Ага. Я люблю тебя до слёз. Без ума люблю тебя. Тебя люблю. Bizning bosh hamkorlarimizdan biri Omav savdo belgisi. Mana bunda ajoyib parfyum, atir sizga aytaduki. Aytaman. Va Hayat savdo belgisidan mana bunda ajoyib sprey va shampunlar. Ничего не сказал. Давайте тогда спойте. Я вам помогу. Любую песню. Калинка, калинка. На раз, два, три. На раз, два, три. Калинка, малинка, калинка моя. Саду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя. Саду ягода, малинка, малинка моя. Ура, спасибо. Мумтоз ашулеле яхады. Мумтоз, демек, хонадаларымыз мумтоз ашулеле купрау яратсын. Яхшы. Улардан, масалан, орып алы махсумуб. ijro etgan ashulalar juda ham yoqardi. Hozir nimagadir ularni kam qo'yapti. Go'goda bir eshitib qolinadi. Taklif qilardim shularni ashulalarni tez-tez berib turishsa. Ana shu kunda qaysi xonandani qo'shig'ini tinglayapsiz? Boshqa hamim yo'qmi? Xonandani quloq solgani. Endi mana sizning fikringiz muhimda, sizning fikringizga qarab xonandalarimiz ijod qiladi. Yanada qanday qo'shiqlar yaratishsin mana? Yaratilmaganini yaratsin bir. Yangisini yaratib turib, eskisini esdan chiqarmasin ikki. Aha. Misol uchun menga 1000 ta yaratganda ham boshqatdan menga Ma'murjon Uzoqovni ko'ylarini yarata olmaydi. To'g'ri. Chunki har kim o'zda asrida o'zinikini aytib o'tyapti. Shuning uchun mana kutamizda. Demak, sizga Ma'murjon Uzoqovning qo'shiqlari yoqadi, to'g'rimi? Ha. Yonim bo'laman deb hammani kuydirasanmi? Kuygan bu faqirlarni yana yondirasanmi? Мне? Да. Советские песни нравятся. Например? Например, геологи. Я люблю песни содержательные. Ну, сейчас Муслима Магомаева нет. Муслима Магомаева нет. Да, наподобие такого. Мне нравятся романсы. Вот Муслима Магомаева песни, знаете? Была вот эта песня. О море, море. Ой, это сложное. О море, море. Yodimga qolgan bir yaxshi asrlarchi bor edi. Kim? Shahboz Nizomiddinov. Shahboz Nizomiddinov, a? Yalla ansamblida. Yalla. Farrux yaxshilar. Zakirov. Zakirov. Bizning bosh hamkorlarimizdan biri Sharq savdo belgisidan ajoyib mana erkaklar tanlovi. Bu juda ham sizga sovg'a bu. Men seni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Rahmat, rahmat aytaman. Har televizorga chiqqaningda duolar qilaman. Siz o'zi bizani siz chaqiribsiz bu yerga. Bildim. Mana meni o'zi kelganim sizga sovg'a. Men seni yaxshi ko'raman. Shosha-shosha. Men seni yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum.
charchamayapsizmi? Ismingiz? Voy, keling, keling, qochmang, qochmang. Voy, hamma qochib ketyapti-yu. Charchamayapsizmi? Yo'q, rahmat. Mana qaysi xonandamizning qo'shiqlari yoqyapti sizga? Gulsanam Mamazaytovaga beraman. Qo'shiqlarini bilasizmi? Meni unutma. Gulim, meni unutma. Bugun tug'ilgan kuningizga qaysi xonanda kelsin? Mana, hamma xonandamiz tomosha qilyapti. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova tashrif buyursinlar. Qirolichaman qo'shiqlarini ham aytib bersinlar. Siz aytib bersangiz kelar edi. Yo'q, aytishni bilmayman. Kerak emas osmondagi oy. Yetar bizga yerdagi chiroy. Dima Bilan. O'z to'g'risini aytsam, bu yer kelishdan oldin rasul o'yladim, meni qanaqa qabul qilishar ekan desam, yo'q, ular juda ham yaxshi qabul qilishdi va real hit ko'rsatuvini tomosha ham qilishar ekan. Ketdik 103-chi xona. Charchamayapsizmi bunda? Sog'liklaringiz. Hali dam olib o'tirgan ekansiz, ya? Xudo shukr. Yaxshi xonalar, chakki emas, xonalar zo'r. Keling, do'stlar, o'tiring. Qaysi xonandani sizga qo'shiqlari yoqyapti? Rayhonadan. Rayhona? Voy, do'stlar, Rayhonani eshitasizmi? Rostdan. Osmonlardan yog'adi tomchi-tomchi yomg'irlar. Afsuski ushalmaydi so'ndi-so'ndi orzular. Здравствуйте, бабуля. Здравствуйте. Как вас звать? Валентина Фёдоровна. Я Джахангир, очень приятно. Это телеканал Зор ТВ. Вам сколько лет? 97. 97? Я 20-го года рождения прошлого века. Охо! Бабуля, вы 97-го кирпитлер, я хоя. Бабуля, вы песни слушаете? Чьи песни вам больше нравятся? Широка страна моя родная. О! Много в ней лесов, полей, рек. Я другой такой страны не знаю, о? Где так вольно дышит человек. Ох, браво, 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 очень, очень хорошо. На этой неделе какие песни слушаете? Да какие передают по радио, такие слушаю. Скажи, сказа, кайсы хонандан кушыгыны тыңлайсыз? Yulduz Usmonova o'zi bormi? Yulduz Usmonovaga ovoz berasizmi? Yulduz Usmonova bor. Bor, bor. Qayerga ketyapsiz? Qaysi xonandamiz qo'shig'i yoqyapti sizga? Yulduz Usmonova. Hammasi yaxshi, kollektiv yaxshi, obslуживание yaxshi bana. Hamma ballari yoqyapti. Bittasi kim? Eski avvalda chiqqan Ortiq Otajon. Orzimda xiva bor, xiva bor, xiva bor. Ichim qalas rangdor, chol qalas rangdor. Men Otabek Muhammad Zohidmidi? Muhammad Zohidni telba. Bu pishmas savdomi deb yuboraman. Chorasiz qolganda ish bozoridan. Umidvorlik qalbim tilka poraman. Bir hikmat bor deya ish ozorida. Bor ekansiz. Qarang, hali qochib o'tib ketdingiz, esingizda bo'lsa. Yo'q, birdaniga savol berdi sizga. Mayli telba denglar, mayli devona. Radioda ishlayapmiz bu hocam. Radio 45 yil ishlaganman bolam. O, 45 yil. Operator ham bo'lib ishladim. OTK'da ishladim. Siz qaysi xonandaning qo'shig'ini tinglayapsiz? Hammasini yaxshi ko'raman. Hammasi yoqadi sizga? Hamma yoqadi menga. Rus tilida ham, o'zbek tilida ham, lug'at tilida yaxshi ko'raman. Ha. Mayli, bu hocam charchamang. Televizorlarni yoqyapsiz. Demak, siz Zo'r TV telekanalini ham ko'rasiz, bilaman. Ismingiz? Zaynab. Zaynab, bu hocam. Siz kimning qo'shig'ini eshitasiz? Hammasini qaravanman. Qaravasiz, lekin eng yoqqani maza o'shaning qo'shig'ini eshitsiz. Voy, maza de, kimkini eshitasiz? Zakirov. Oo. Yaxshi edi. Men yoshligimdan uni ko'rib kelganman. Rasmi qo'shig'ini Farruh Zokirov. Endi esim yo'q, endi 80 yil. Voy, chay qanchik chayu, mesa krepka badina. Ya vam muziku sigrayu, zesem nravitsa ana. На востоке, на востоке, что за жизнь без чайханы? На востоке, что за жизнь без чайханы? А не будь он, если на юге сидим, хама сидим. На востоке,
Buvijon, qo'shiqlar eshitasizmi? Ha. Kimni qo'shig'ini? Я танцую вообще, когда концерт здесь, я танцую, мне нравится восточная музыка. Да? И русские тоже. Я сама восточная женщина. Кайсы ошанга хонандамиз, кайсы ёқат сизга, мен билей. Фарух Закир. Фарух Закир қўшиқлари ёқат. Биласизми қўшиқларини? Да, конечно. О, Динури, хамкуна билуни. Charchab yapsizmi? Qo'lingizni olib qo'ying. Assalomu alaykum. Ko'p ko'raman lekin. Ko'rasizmi meni? Ana yaxshi. Zo'rda tomosha qilasiz. Meni ham tomosha qilar ekansizlar. Yaxshi, real. Lekin yaxshi olib borasan. Rahmat. Mana sizni oldingizga keldimmi? Kimga ovoz berasiz? Endi men ovoz berayotganim Alisherga. Qays. Bir rashk qilasanmi? Qizg'onasanmi? Sevgidan manchalik yonolasanmi? Masalan, kimning qo'shig'ini ko'proq eshitasiz? Shohirxon. Qiz bola yo Qiz bola yor, qiz bola hay hay, qiz bola yor, men borman borsiz bola yor. Roza Muhammedovna. Roza, tanishganimdan xursandman. Menda o'zbekcha savol bor. Qaysi xonandani siz qo'shig'ini tinglayapsiz? Ah, конечно, Batur Zakirov. Hamma gullarda anora. Hamma gullarda anora. Песни, да, слушайте? Да. Люблю песни очень. Очень любите, очень да? Очень люблю, да. Вот. Мана қўшиқларни матнини ёзган эканлар. Ҳаммаси ёзиб олиб, ётлаб юранлар. Тойин. Костры горят, да. Это кто пел, кто пел? А я уж не помню, народная. Ага, давайте. Луна в реке купается, а парень с милой девушкой на лавочке прощается. А парень с милой девушкой на лавочке прощается. Костры горят далекие, луна в реке. Вообще, вот раньше, вот чьи песни вам больше нравилось? Утро туманное, утро седое. Ага. Нивы печальные к небам закрытые. А Зулайха Байханова деген бар. Ким? Зулайха Байханова. Зулайха Байханова. Қушығалы оқады мысыз? А. Устерман кече күндіз, неге жаным келсе деп. Ах, құрбан юра юрман, мехрибаным келсе деп. Faxriddin Umarov, Orif Alimahsumov, Ma'murjon Uzoqov, Botir Zokirov, Ortiq Otajonov, Muhriddin Xoliqov, Zulayho Bayxonova, Gulsanam Mamazoidova, Otabek Muhammadzohid, Bolalar guruhi, Alisher Fayz, Rayxon, Shohruxxon, Muslim Magomayev, Valeriy Miladze, Dima Bilan. Ular bittadan ovozga ega bo'ldilar. Shirali Jo'rayev, Alla Pugachova, Filipp Kirkorov, ikkita ovoz, Yalla guruhi, uchta ovoz. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Yulduz Usmonova 5 ovoz. Mana ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Haqiqiy hit qo'shiqni buvijonlarimiz va dodajonlarimiz bilan birgalikda aniqlab oldik. Ularga kattakon rahmat o'zlarini selfie video orqali suratga olib bizga jo'natishganiga. Bizning boshqa hamkorlarimiz Hayat savdo belgisi, Obam savdo belgisi, Olivia savdo belgisi va Shark savdo belgisi tayyor turing. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Ko'rishguncha. Sizga munosib. Havo xushbo'ylantiruvchi hayyat spreylari, musaffolik sehri. Shark minglab erkaklar ishonchi. Tanlovda adashmang.